Assalomu alaykum, hamma yaxshimisizlar, tuzumsizlar. Men qizim telefonni 2 kun oldin yo'qotib qo'ydim. Yandex'ga telefon qilib ko'rdim, borgan joylarimga hamma yerga yozdim. Xudoga shukr, hozir topdik. Hozir o'ylab o'tiribdi. Anaqada Uskudar o'zi bilasizlar, Minorda joylashgan. Hozir mana yo'lda ketyapmiz, telefonni olgani. O'sha yerda qolib ketgan ekan, kecha yozgan edi menga atsif, atsifimga javob berishdi. Ertaga ertalab borib qarab ko'ramiz deb. Men chunki kechasi ularga soat 1:30-2 da yozdim, chunki u paytgacha rus qidirdim deb telefonni, qizim xafa bo'lyapti. Keyin qidirib topolmaganda oxir endi dedim, mayli chiqmagan jondan umid dedim. Qarasam, bugun hozir telefon qilib turasiz Instagramda. Tushunmagan, keyin nomer tashab qo'yishdi menga. Telefoningiz o'sha yerda ekan, borib xullas borib bemalol olavering deyshti. Hozir o'shani Ferza pamla bilan olganda ketamiz. Ferza pamla. Hozir bo'lsa meni kuzatib oradilar. Chimkentga chiqib ketaman. Kirish Chimkent xudo xolasa bugun Istanbulga uchib ketamiz. Allohga amonat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar va shuni unutmanglarki, yaxshi insonlar juda ham ko'p va halol pulga olingan hamma narsalar o'zingizga albatta qaytib keladi. Buning uchun yig'lab, siqilib yurmanglar. Men prosta siqilganim qizim ichida, telefonning ichida qizimi xotiralari bor edi, rasmlari yaxshi bo'lgan narsalar bor edi, faqat xafa qilayotgan narsa faqat shu edi. Biz hozir mana keldik Uskudarga. Hozir o'g'laman qizim telefonini. Voy, alhamdulillah. O'sha kuni kelganimizda mana stulda o'tirgan edi, o'sha yerda qolib ketibdi. Bariga topishsa. Telefonu alabilirim abicim. Evet. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi günler. Bana kızlar. Kızım telefonu. Kudaylaşmış. Yok olup kaldı da burası sıkılıyorken de. Hoş geldin kafesine. Şuna geldiler. Elhamdülillah. Telefonum uçuyor tuttu. O telefonu varmış olma geldi. Gel bak şu bakalım. Minar mazarın doğrusu da kullasın.